بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى ده ملا سورة قرآن من الله لنا أرغانيشتا تامس

buni hech kim inkor qilayotgan narsa emas bu masalan hissiy holatda aytsa buni hamma tan oladi masalan ko'zi ko'r odam bilan ko'zi ochiq odam ikkovsini musobaqaga qo'ysangiz yuguringlar deb yoki ikkovsini oldiga bir ish qo'yib qo'ysangiz bittasiga sen buniqi sen buniaqa deb o'shani ish to'g'ri keladimi ikkovi bir biriga barobar bo'ladimi bar bar yo'q u yordamga muhtoj o'zini yo'lida o'zi yura olmaydi kimdir uni yetaklab yurishi kerak ko'zi ko'r odamni ko'zi ochiq odam u ko'zi ochiq bu ikkosi hech qachon teng bo'lmaydi lekin bu kinoya bu ko'zi ko'r odamdan maqsad kofir odam ko'zi ochiq odam mo'min odam bu hech qachon teng bo'lmaydi mana buni bilmagan odamlar ya'ni buni olloh taolo aytyapti bular teng bo'lmaydi mo'min bilan kofir hech qachon teng bo'lmaydi hozir odamlar mana shu iymonni qadriga bormay ilmni qadriga bormagan odamlar bitta karisdan qiziga sovchi chiqsa berbyuboradi masalan <laughs> ha uy olib ber ekan deydi bir narsa desa iymon keltirmoqchi ekan deydi juda bo'lsa iymon keltiribdi deydi yoki iymon keltirmoqchi deydi nima bo'pti bitta kofir odam musulmon bo'lsa deyiladi bu o'zi shar'an noto'g'ri hech qachon teng bo'lmaydi u boy bo'lsa ham u har qancha ulug' odam bo'lib ko'rinsa ham lekin kofir u kofir bilan mo'min hech qachon teng bo'lmaydi va zulmotlar bilan nur teng bo'lmaydi zulmot ya'ni kufr va adashgan yo'llar nur islom yo'li zulmot bilan nur teng bo'lmaydi qorong'ulik bilan yorug'lik o'zi hech kim tenglashtirmaydi buni bu bu boshqa narsa bu boshqa narsa harur va soya bilan issiq joy bir xil bo'lmaydi soyadan maqsad ba'zi mufassirlar jannat degan harur do'zax degan jannat bilan do'zax hech qachon bir biri bilan teng bo'lmaydi va tiriklar bilan o'liklar bir xil bo'lmaydi tiriklar bu mo'minlar o'liklar kofirlar alloh taolo o'zi xohlagan kishisiga haqni eshittirib qo'yadi siz ey rasululloh qabrda yotgan odamlarga eshittir olmaysiz oyatni siyoqidan ma'lumki o'zi qabrda yotgan siyo kishilar degani o'lgan qalblar degani o'lgan qalblarga siz vahiyni eshittirolmaysiz quloqga kirmaydi u narsa har qancha bo'lsa ham qalb o'lib qolgan bo'lsa u eshitmaydi degan bu oyatni zohiridan ba'zi ulamolar o'liklar eshitmaydi degan gapni aytishgan ya'ni o'liklar eshitmaydi deganii bitta dalili shu o'liklar eshitmaydi lekin bu oyatni siyoqi bilan qarasak gap o'liklarni eshitshimasligida ketmayapti gap ya'ni gap kofirlarni qulog'iga gap kirmasligida ketyaptigap kofirlarni qulog'iga gap kirmasligini xuddi o'liklar eshitmaganiga o'xshatyapti alloh taolo bu arab tilida mushabbah va bihi degan narsa bor masalan shijoatli odamni shijoti sherga o'xshatiladi ya'ni bu o'zi aslida mushab nimani bir narsaga o'xshatilsa u o'xshatilayotgan narsadagi sifat bundan ko'ra kuchliroq bo'lishi kerak masalan yuzi atirgul kabi qizil deydi masalan qizilligi yuziniki ko'pmi atirgulniki ko'pmi ha atirgulniki ko'p bo'ladi chunki atirgulga o'xshatilyapti hozir yoki shajoatda sher kabi sherday shajoatli masalan bir narsaga bostirib inson borolmaydiku lekin o'xshatilinadi o'shanday shajoati o'shanday deb turib bu yerda hozir eshitmaslikda o'liklarga eshittirolmaysiz degani quraysh kofirlarni haqni eshitmasligini bamisoli ular o'likka o'xshatilyapti o'lik eshitmagani kabi demak bu ham o'sha o'lik eshitmaydi shuning uchun eshitmaganligi uchun ham mana bularga eshittirolmaysiz siz bamisoli o'lik ular degan ma'noni yani aytishadi bu ham mutama ya'ni bu deganiki o'liklar eshitmaydi deganini bitta de dalili shu bo'ladi agarchi siyoq u uchun kelgan bo'lmasa ham lekin bu yerda hozir gapni ishorasidan o' shu chiqadiki o'zi tashbihdan o'liklar eshitmaydi degan narsani aytyaptimi o'liklarga eshittirolmaysiz degani maqsad kofirlar bo'lsa ham lekin ularni de, o'liklar deb tabr qilyapti va ularni eshitmaydi deb tabr qilyapti mana shu yerda ulamolarni katta ixtilof bor o'liklar uh, tiriklarni gaplarini eshitadimi eshitmaydimi degan masala eshitadi deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam badrdagi o'lgan kofirlarni quduqqa tashlagandan keyin ustilariga borib ketadigan kunlari ey palonchi ey palonchi ey palonchi deb otma ot aytib abu jahl umary ibn halaf hammasini otma ot aytib sizlar alloh taoloni va'da qilgan narsasini haqligini topdilaringmi biz haqni topdik mana olloh va'da qilgan narsasini haqligini ko'rdik deganlarida umar roziyallohu anhu ey rasululloh bu o'lib chirib boshlagan bu odamlar uchun Uh, siz nimaga xitob qilyapsiz bular qanaqa eshitadi bular siz hozir gapiryapsiz deganlarida rasululloh aytdilarki meni gapimni hozir sendan ko'ra yaxshiroq eshityapti bular deganlar sen sendan sen sizlar mendan ko'ra bulardan ko'ra yaxshiroq eshitmayapsizlar hozir ular chunki ular juda e'tiborli joyda ular hozir shunday holatdaki meni gapimni sizlardan ko'ra yaxshiroq eshitib turibdi mana bu ochiq dalilki eshitadi deganiga o'liklar eshitadi deganiga va undan tashqari yana ko'p sahobalardan asarlar keltiriladi amir ibnosdan farzandlariga vasiyat qilgan ekanki men o'lganimdan keyin qabrimni ustida turib turib ozroq ketmay turinglar men sizlar bilan ozroq bir nima bo'layin o'rganayin qabrga undan keyin haligi bir tuya so'yib tarqatilish miqdoricha o'tiringlar deb vasiyat qilganlari yoki qabrga borib salom berishdagi ma'no agar eshitmasa nima uchun salom beriladi qabrdagilarga assalomu alaykum dyai deb nimaga salom beriladi ular eshitmasa degan gaplar aytilgan ya'ni undan tashqari ya'ni haligi hadisda keladi mayit qabrga qo'yilgandan keyin tashqaridagilarni oyoq ovozini eshitib turganda o'zi munkar nakir farishtalar keladi uni turg'izadi va so'raydi uh, farishtalar turib uni ya'ni ruhini qaytarib beriladi bu odam savol javob bo'ladi degan ya'ni o'shanda hadisda kelyaptiki oyoq tovushlarini eshitib turgan bo'ladi deb mayit tashqaridagilarni ya'ni taptab bosgan yerga bosgan oyoq tovushlarini eshitib turgan bo'ladi deyapti mana bundan ham o'liklar eshitadi deganini chiqadi eshitmaydi deganlarni nimasi mana shu oyatqabrdagilarni ma, man sh eshittirolmaysiz o'lgandan keyin go'yoki qabrga kirgan odam xuddi eshitmagani kabi bu quraysh kofirlari ham qalbi o'lib bo'lgan o'lik odamlar bular eshitmaydi bular degan ma'no aytishadi va u hadislarga javob berishadi ya'ni badr nimasidagi gapirgan nimalariga ba'zi rivoyatlarda ular hozir eshitib turibdi degan joyi bor rasulullohni hozir eshitib turibdi deb demak o'sha paytdagi alloh taolo ularga ruhini qaytarib berib eshittirgan bir hikmat uchun ibrat uchun o'sha paytda eshittirgan bu xos holat deydi va qabrda salom berishlarga bu bir duo ma'nosidagi ibodat ma'nosidagi narsa buing uchun albatta u odam eshitishi shart emas uni eshitishi shart emas deydi e, mana shunday ikki tomonda ham o'ziga yarasha eshitadi eshitmaydi degan toifani gaplari bor lekin eshitgan taqdirda ham endi ular javob berib va uni so'ragan narsasiga javob berishi va bir talab qilgan narsasini qilib olishida gap bor endi eshitadi i̇şte ham deylik masalan hozir qabrda bir solih kishi qo'yilgan o'za eshityapti borib y palonchi buvo yaxshi o'tiribsizmi degan gaplarda bir gaplar gapirsa eshityapti ham deylik u eshitgandan keyin endi ollohga duo qilib bering bizga alloh taolo yomg'ir yog'dirsin haqimizga duo qiling allohga deb so'rashi bu bid'at bo'lgan narsa qabrdan agarda o'zidan so'rasa bu ollohdan boshqaga duo qilgan bu shirk dindan chiqaradigan amal bu agar <laughs> uni vosita qilsa bu bidat ishni qilayotgan <laughs> bo'ladi buni hech kim aytmagan salaflardan birorta kishi aytmaganki borib <laughs> qabrdagi odamdan duo so'ra <laughs> u duo qilib bersin demagan ular <laughs> vasiya qiluvchilar dalil qilib keltirgan narsa umar roziyallohu anhu aytgan ekanlar yomg'ir yog'magan paytda hamma sahobalarni yig'ib abbosni olib kelib qo'yib abbosga duo qildirgan va aytganki ey robbim bizga agar qurg'oqchilik bo'lib ketsa nabiying muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan yomg'ir so'rardik hozir u kishini amakisi abbos bilan so'rayapmiz bilan degan joyini o'sha vasilaga dalil qiladi ular o'sha bilan so'rayapmiz deb bizga yomg'ir bergin degani ular modomi qabrdagi kishini vosita qilish mumkin bo'lsa rasulullohni qabri turibdi nega rasulullohni vosita qilmay abbosni olib kelyapti demak ular tirik odamni olib kelib tirikka duo qildiryapti bular omin qilib turibdi shu vosita degani tirik odamga siz duo qiling deb haqqimizga deb bir kishi duo qilsa qolganlar omiyn deb tursa o'sha bilan so'rayapti degani ma'nosi shu shu şu holat shuni ko'rsatadi agar o'sha qabrdagi odamdan so'rash bo'lsa nega sahobalar rasulullohni qabriga borib ey rasululloh duo qiling yomg'ir yoq'sin demadi biror og'iz bu narsa yo'q qabrga borardi so'rardi shofiyni bir ishi bitmasa abu hanifani qabriga borib so'rardi shu bilan bitib ketardi mana shunga o'xshagan gaplar bor <laughs> to'qima gaplar hammasi imomlarn nomiga to'qilgan gaplar imom shofiy ham abu hanifa ham bunaqangi ishlardan uzoq odamlar edi ular ular tavhidda mahkam turgan odamlar edi xullas bu masala mana shunday holatdagi narsa qabrdagi odamlardan borib so'rashda ya'ni eshitadi eshitmaydi degan xilofga qurishadi odamlar lekin eshitadi degani unga javob beradi uni ishini bitirib beradi degani emasda bu biz bilmaymiz hali qabrdagi odamni ahvoli nima bo'lyapti uni bilmaymiz biz unga muhtojligimizdan ko'ra u bizga ko'proq muhtoj chunki biz tirikmiz biz tirikmiz ya'ni biz uni haqiga duo qilsak bo'ladi chunki tirik odam duo qilsa o'zini haqiga duo qiladimi o'lganni haqqiga duo qiladimi bu ochiq eshik ammo o'lgan odamn eshigi yopildi uni amal daftari yopildi ni amali tugaydi bo'ldi daftar yopiladi qabrda yotgan joyda yana kelgan odam kim duo so'rasa duo qilib beraveradi degan narsaga dalil kerak unga birorta ham dalil yo'q o'lgan odam qanday duo qilib beraveradi deb aqlini aytadi bu eshit bir narsa desangiz o'lik eshitadi degan tomondan keladi ho'p mayli deylik eshityapti shu lekin u eshitgan bilan duo qilib beradi deganiga nima dalil bor eshitib lekin eshitgandan keyin duo qilib berishi bu qo'shimcha narsa unga dalil yo'q unga ixtilof ham yo'q u narsada bu ahli biddatlar bu narsani xuddiki bir ijmo masaladagi gapiradi bu yoqdagi vahobiylar bular adashganlar mana shunaqangi narsalarni vasilani yo'qqa chiqarib tashlaydi deb turib qabrdan so'rash eshigini ochib beradi mana shunaqa qilib o'zi aslida bu narsani eshigi qanchalik katta ochilsa bilasiz nimaligini quraysh kofirlarni o'zi shirki aynan shu vasila bilan bo'lgan shirk edi ollohdan boshqadan boshqaga duo qilish ollohdan boshqadan madad so'rash bo'lmasa ular ollohni tanigan ollohni bilgan va alloh taolo hozir bu yerda aytyaptiki qabrdagi odamlarga siz eshittirolmaysiz nadir siz ey rasululloh in anta illa nadir siz faqat ogohlantiruvchisiz ya'ni rasulullohni eng katta sifati nizorat ba'zi ulamolar in anta illa nadir oyati bilan inna arsalnaka bil haqqi bashiro va nadiro biz sizni haq bilan bashoratchi va ogohlantiruvchi qilib beshorat va nizorat bilan ogohlantirish bilan va xursandchilik xabarini berish bilan yubordik degan gaplarini sayf oyatlari bilan ya'ni jihodga chaqiruv oyatlari bilan mansub bo'lgan deyishadi mansub bo'lgan deyishadi ba'zi ulamolar ba'zi ulamolar aytadiki yo'q bu oyatlar muhkam mansuh emas ya'ni rasulullohni jihodga buyurildi degani ogohlantirishruvchi ekanligi yo'qoldi degani emasku o'zi jihod ham ogohlantirishlikka bir vasila o'zi aslida ya'ni ogohlantirish va da'vat qilishni bosqichlaridan biri u jihod qilishdan maqsad nima maqsad nima o'zi jihod qilyapti jihoddan maqsad nima agar jihod ikki xil bo'ladi jihodi talab bor jihadit df bor jihadit defada musulmonlar ustiga kofirlar bostirib keladi unda himoya qilinadi bunda gap so'z yo'q bunda himoya qili jonni himoya qiladi dinni himoya qiladi vatanni himoya qiladi odam ikkinchisi jihodi talab jihadib talab musulmonlar kofirlarni shaharlarni fath qilish uchun boradi bundan maqsad nima borishda maqsad o'zi nizor ogohlantirish da'vatga yetib borish emasmi o'zi da'vat qilib borishdan maqsad da'vat yetib borishi o'zi jihod qilib borishdan maqsad jihoddan <coughs> maqsad ularni eshiklarini ochish qulflangan eshiklarni ochish lekin asosiy maqsad eshikni ochishdan maqsad uni qalbini ochish uni qalbi agar qalbini ochishga shundoq oldigizda imkon bo'lsa u bilan jihod qilinmaydida nima eshitib o'tirsa sizni nima eshitib o'tirsa mana bu maqsad shu o'zi shuning uchun ham aytiladiki jihod qilish bu maqsad emas balki vasila deyiladi jihod vas nimaga vasila da'vatga vasila allohni oli kalimasini oliy qilishga vasila kim ollohni kalimasi oliy bo'lsin deb urushsa jihod qilsa deyapti demak o'zi asli jihod qilishdan maqsad ham ollohni kalimasini oliy bo'lishi bo'lishi kerak maqsad ollohni kalimasini oliy bo'lishi ollohni kalimasini oliy bo'lishi asosiy narsa bu ogohlantirish bilan beshora va nizoro bilan bo'ladi payg'ambarlarni eng katta asosiy muhimmasi asosiy ishi vazifasi shu mana shuda bu bir necha joylarda ogohlantirib kelgan in anta siz shunchaki ogohlantiruvchisiz ya'ni buni yana bitta ma'nosiki faqat ogohlantiruvchisiz degani lasta bimusaytir ogohlantiring siz ogohlantiruvchisiz siz ularga zo'ravon emassiz deganda ham ularga ogohlantiring buyog'ini olloh hukm qiladi inson birovni qalbiga hukmronlik qila olmaydi o'sha uchun ham masalan shaharlar fath bo'lgan paytda musulmonlar masalan yahud nasorolar <laughs> o'sha yerda yashab turgan bo'lsa biz iymon keltirmaymiz desa o'ldirib yubormagan ularni bo'ldi sizlar o'zlaringni e'tiqodlaringda yashayveringlar faqatgina musulmonlarni himoyasida jizya to'lab yashaysizlar nima uchun ular jizya to'lab yashashda islom xulqini ko'rsin va o'sha bilan islomga kirib ketsin degan kirib ketgan ham musulmonlarni xulqini ko'rib yaxshiligini ko'rib to'da to'da bo'lib islomga kirib ketavergan odamlar tijoratlar bilan kelganda hatto sulh to'zib turgan paytda ham Or orada sulh bor bo'lgan paytlarida g'arbga g'arbga garb chiqib ketgan kofirlar tijorat bilan musulmonlarni diyorlariga tojirlari kelgan musulmonlar ularni yurtlariga borgan tijorat bilan mana shu paytdagi savdo oldi berdilaridagi muomalatlarni ko'rib ular to'da to'da bo'lib islomga kirib ketavergan odamlar ana maqsad shu o'zi maqsad ya'ni fathul qulub qalblarni ochish ya'ni fathul bilat biridan oldin shaharlar ochilishidan oldin qalblar ochilishi buni inna fatahna surasida juda ham ochiq oshkor aytilngan inna fatahna alaka mubina ey rasululloh biz sizga ochiqdan ochiq oçuk, g'alabani fathni berdik deganda sahobalar aytadiki fathun mubin bu xudaybiya sulhi edi degan hudaybiyani alloh taolo fathu mubin deyapti haqiqatda ham biz fathni fathu makkani tushunardik keyin qarasak fath makka asli fath makkadan ham ko'ra oldindagi katta fath xudoybiya fath bo'lgan ekan xudoybiyada ko'rinishda işte qarasangiz musulmonlar mag'lub bo'lganday ko'rinuvdi umra qilamiz deb keldi yo'q qilmaysizlar umra qilamiz deb kabani oldiga yaqiniga kelib turgan holatlarida ehromlaringni yechib qaytib ketasizlar va o'n yil urushmaymiz o'n yil urushmaymiz sulhni nimasida ham muhammad rasululloh emas muhammad ibn abdullah deb yozdirgan kim agar kofirlardan musulmonlarga qochib borsa qaytarib beradi kofirlardan musulmonlardan kim agar murtad bo'lib kofirlarga qaytib kelsa bular qaytarib bermaydi ya'ni nimalarni bandlariga qarasangiz xuddi musulmonlarni minusiga bo'lganday tuyulgan buni bitta abu bakr xorij abu bakr roziyallohu anhudan boshqa sahobalarga to'g'ri kelmagan bu narsa umar roziyallohu anhu juda qattiq ta'sirlangan bundan ey rasululloh biz haqdamizmi degan ha desalar ular botildami -e ha desa nimaga bunday xorlikka rozi bo'lishimiz kerak urushaylik degan nimaga -e biz xorlikka rozi bo'lamiz deganda de, rasululloh aytdilarki e vallohi men ollohni rasuliman ollohga osiy bo'lmayman ollohni buyrug'ini bajaraman sen aytilgan narsani qilgin dedilar olloh menga yordam beradi dedilar yani shu ma'noda shu ma'nolarda aytganlarida keyin rasulullohni oldidan chiqib abu bakr sidiqqa borib turib shu gaplarni aytganda abu bakr siddiq rasulullohni so'zini so'zma so'z aytib bergan u kishi allohni rasuli ollohga osiy bo'lmaydi olloh u kishiga yordam beradi buyruqni bajar sen indamasdan deganlar tashabahat qulubuhum deganday de, qalblar o'xshab qolgan yani abu bakr siddiq so'zma so'z rasulullohni gaplarini aytyapti ana shu yerda abu bakr siddiqni yana bir ko'rinadigan ilmi fazli ko'rinadigan joyi shu yerda inson to'g'ri ilm o'rganishi joylarda ya'ni shunaqangi o'rinlar kelib qoladiki bu joyda ancha muncha odam ko'tar olmaydigan o'rinlar bo'lib qoladi masalan rasulullohni vafotlarini sahobalar ko'tara olmadi bir abu bakrdan boshqa yoki rasululloh vafotlaridan keyin nimani askarlarni rumga jo'natishga tayyorlab qo'ygan unda abu bakrga sahobalar qarshilik qilgan buni jo'natmaylik hozir hatto umar ham unda ham turib berdilar abu bakr undan keyin murtadlar chiqdi bu yoqdan zakotni bermaymiz deb chiqdi murtadlar chiqdi zakotni bermagan odamlarga qarshi urushamiz degan ular la ilaha illalloh deb turibdiyu ular musulmon odam qanday urushamiz deb umar aytganda johiliyat paytida ja zo'ravonning islomga kirgandan keyin qo'rqoq bo'lib qolibsanmi deydilar umarga vallohi rasululloh vaqtida berib yurgan bitta ipni agar menga bermasa men u bilan urushaman deganlar mana bu narsalar hammasi abu bakr siddiqni tushunchasi qanchalik darajada shariatda tushunchasi borligini ko'rsatadi va yana eng katta holatlardan biri rasulullohni vafotlarini ko'tarolmagan olmagan sahobalar umar roziyallohu anhu ham ko'tarolmagan o'lgan o'lgani yo'q rasululloh degan ya'ni rasululloh o'ldi degan narsani ko'tarolmagan olmagan abubakr sidiq xotirjam kelib rasulullohni oldilariga kelgan peshonalaridan o'pib ey rasululloh siz tirik paytda ham xushbo'y bo'ldingiz o'lganda ham xushbo'y bo'ldingiz keyin umarga qarab u qasam ichib yurgan odam o'zingni bos rasululloh o'ldilar degan shunda umar shunda tiz cho'kib qolgan ya'ni tiz cho'kib qolgan degani oyog'idan kuch ketib qolgan Şuna, şun kette, ki, Ligi, sen, sen, masalası, masalası, bu narsani ko'tarolmasligidan olmasligdan mana shu shunchalik katta musibat shunchalik kattaki ko'tara olmayapti sahobalar ko'tarolmayapti olmayapti lekin abubakr siddiq turib beryapti mana bu narsa odamni ilmi qanchalikligiga xullas bu narsa nizorat masalasi ogohlantirish masalasi asosiy narsa payg'ambarlarni ishi bu jihoddan ham maqsad shu o'zi asosiy narsa ogohlantirish haqni odamlarga bayon qilish odamlar haqni bilsin undan keyin ergashadimi ergashmaydimi u boshqa masala bo'ldi g'alaba shundaki ular haqni bilishida g'alaba ular haqni ich iç ichidan haqni bilsa ana bu narsa olloh subhana va taoloni maqsadi hosil bo'lgan bo'ladi ollohni maqsadi nima odamlarni imtihon qilish siz yetkazing borini ye shuning uchun ham olimlar odamlarga fitna bo'layotgan qilib yetkazishi mumkin emas haqni o'rab gapirish mumkin emas haqni o'zgartirish umuman mumkin emas yashirib gapirish mumkin emas bu narsa doim ochiq aytilnadiki haq net ochiq bo'lishi kerak ochiq bo'lishi kerak oq bilan qora xuddiki ko'r bilan ko'zi ochiq bir xil bo'ladimi zulmot bilan nur bir xil bo'ladimi o'lik bilan tirik yoki jannat bilan do'zax soya bilan issiq joy bir xil bo'ladimi o'liklar bilan tiriklar bir xil bo'ladimi yo'q bir xil bo'lmaydi mana ma shunday ochiq ochiq aytib in anta antanazir ey rasululloh siz faqat ogohlantiruvchisiz biz sizni ey rasululloh haq bilan bashir va nazir qilib ogohlantiruvchi va bashorat beruvchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik va immin ummatin illa nazir biror ummat yo'qki illo unda ogohlantiruvchilar o'tgan nazir bu rasuldan ko'ra umumroq nazir ya'ni <coughs> jinlardan ham nazir bo'lishi mumkin jinlardan payg'ambar o'tmagan nazirlar o'tgan deydi nazir degani ogohlantiruvchi degani masalan suramiz davomida hali keladi sizlar do'zaxda ular nola qiladi e rasululoh olloh bizni chiqar boshqacha amal qilamiz deganda alloh taolo aytadiki sizlarga shunday umr bermadikmi sizlarga ogohlantiruvchi kelmadimi nazir deganda tafsirida shi qar soch soqolni oqarishi şey deb tafsir qilingan soqol oqardi soch oqardi degani ogohlantiruvchi keldi degani u ham nazir demak nazir degani payg'ambar rasul bo'lishdan ko'ra umumroq narsa har bir ummatda ogohlantiruvchi ut o'tgan masalan bir olimlar agar da'vatchilar bo'lsa demak nazir bor degani u yerda mana shu e'tibor bilan odamga xayolingizga e, keladi e, masalan amerika qachon tashkil bo'ldi misol uch yuz yil bo'ldimi qancha bo'ldi nima borganiga xristofar kolumbiyalar borib o'sha amerika tashkil bo'lganiga <coughs> uch yuz nechinchi yil borgan yo o'zi umm amerika davlati tashkil bo'lganiga uncha ko'p bo'lgani yo'qda uch yuz yil atrofida bo'ldi ikki yuz qancha bo'ldi xullas o'shangacha ya'ni bu ularda payg'ambarlar o'tganmi yo'qmi hozir masalan deganimki bu kemalar bilan aloqa o'rnatildi bu tomon bilan o'zi <us> asosiy payg'ambarlar dunyoni markazida mana shu o'rtada bo'lgan shom yerlarida misr yerlarida iroq kufa basra mana shu atroflarda bo'lganda bu payg'ambarlar xitoydachi xitoy qachondan beri bor masalan ularda payg'ambarlar o'tganmi mana shu oyatdan aytish mumkinki o'tgan chunki alloh taolo hasr bilan va min ummatin nazir biror bir ummat yo'qki illa unda ogohlantiruvchi o'tgan payg'ambar bo'lmasa payg'ambarni atbolari bo'lgan yetib borgan u yerga borib odamlarni ogohlantiryapti hozir ham xuddi shunday odamlarga ogohlantiruvchi amerika deysizmi avstraliya deysizmi buyogi e, yangi en, novi zelandiya deydimi o'sha joylar bormi hammasiga ogohlantiruvchilar yetib boryapti bo'lib ham hozirgi kunda mana internet ochilgan paytlarda ham bu narsa ochib yetib boryapti olloh va taoloni xohlagan narsasi shuki maqsadi odamlarga haq borsin ana o'shanda imtihon bo'ladi alloh unga rizq beryaptimi uni yaratdimi shuncha narsa bilan ta'minlab turibdimi eng asosiy narsani bermaydimi unga asosiy narsa nima uchun yaratdi o'zi alloh taolo uni allohga ibodat qilish uchun yaratdi ibodat qilish uchun yaratgan bo'lsa demak unga albatta ogohlantiruvchi keladi unga albatta ogohlantiruvchi keladiagar ular ey rasululloh sizni yolg'onchi deydigan bo'lsalar ulardan oldingilar ham yolg'onchi degan ulardan oldin ya'ni qurayish kofirlari sizni yolg'onchi deb turgan bo'lsalar bulardan oldingilar ham payg'ambarlarni yolg'onchi degan ularga payg'ambarlari bayinotlar bilan ochiq mo'jizalar bilan kelgan edi ya'ni rasululloh aytadilar biror bir payg'ambar yo'qki illo uni qo'lida odamlar unga iymon keltiradigan darajada mo'jiza berilgan mo'jizasiz payg'ambar bo'lmagan albatta unga mo'jizalar bayinot hujjatlar bilan mo'jizalar bilan keldi masalan solih alayhissalomni mo'jizasini bilasizlar yoki boshqa payg'ambar hammasi muso alayhissalomn mo'jizalari qancha aytilgan masalan bir xil payg'ambarlar o'zi ham aytilmagan bir xil payg'ambarlarni mo'jizasi aytilmagan lekin albatta mana shu hadis bilan aytaolamizki ya'ni unga mo'jiza berilgan ochiq bayonotlar bilan mo'jizalar bilan va bi zubur va zabur degani oshu yozig'liq sahifalar bilan ibrohim alayhissalom suhufi ibrohima e va musa ibrohim alayhissalomni sahifalariga o'xshagan va bil kitabil kitab yani, kitab munir va yorihib ochib beradigan kitob bilan keldi ya'ni kitobil munir tavrot injil de mana bular kitabi munir tavrotni munir deyilgan injil o'zi tavrotni shariatidagi kitob asos injilni asosi tavrot ya'ni shuning uchun tavsirida munirda maqsad tavrot deydi ulamolar oldingi ki, payg'ambarlar keldi hujjatlar bilan sahifalar bilan kitabi munir ya'ni ochib beradigan ochiq nurlantiruvchi kitob bilan ya'ni tavrotga ya, o'xshagan kitob bilan keldi ular yolg'onchi dedi Summa men keyin kofir bo'lgan odamlarni men ular yolg'onchi degdi payg'ambarlarni men ularni hammasini ushladim azobladim deyapti alloh taolo meni ularga bo'lgan inkorim ularni azoblashim ularga javobim qanday bo'ldi maruf maruf bu narsa masalan ot qavmi qanday bo'ldi arablar buni bilardi nima bo'lganini samud qavmi nima bo'ldi yoki lut qavmi nima bo'ldi ularni qishlog'i shundoq teskari turganini ustilariga tosh yog'dirilganligini bilib turardi odamlar o'tardi safarlarda o'tganda qishloqni oldidan o'tgan ular shomga safar bilan qurayish yurgan paytda yo'lda bo'lgan shundoq samud qavmini nimalari hozirgacha turibdi mana lut qavmini nimalari qishloqlari shu teskari bo'lgan holatda tur ekan oldidan o'tayekan ekan odamlar ana yani bu narsalar ochiqdan ochiq açık dalil ediki yolg'onchi degan odamlarni payg'ambarlarni yolg'onchi degan odamlarga javob qanday bo'lganligini mana bu narsa rasulullohga bu tasalli bu rasulullohni qalbiga tasalli bu rasululloh da'vat qilyaptilar qurayshga quraysh Kureyş, rasulullohni haqorat qilyapti har xil gaplar har xil so'zlar odamni charchatadii qalbini xafa qiladi e, bu narsa ular hatto shu darajagacha boradiki odam olloh taolo aytgani kabi fala bularni bu da'vatga ko'nmaganligi uchun shariatga yurmaganligi uchun iymon keltirmagani uchun siz ey rasululloh u'lar darajasigacha boryapsiz unday bo'lmang mana o'tgan oyatlarda aytdik ularga siz hasrat chekmang ya'ni bu deganiki o'ta xafa bo'lib ular darajaga darajasigacha bormang degani mana shunday xafa bo'lgan qiyin bo'lgan paytlarda alloh taolo rasulullohga tasalli beradi sizdan oldingilar ham shunday bo'lgan siz sabr qilib davatingizni qilavering yo'lingizda davom etavering ularni bundan oldingi odamlar qanday bo'ldi ularni kuchi ham ko'p edi ularga quvvati ham ko'p edi biz qurayish kofirlariga bergan narsa narsalar bilan qurayish kofirlari oldinkilarni o'ndan biriga ham yetib borgani yo'q oldinkilarni o'ndan biriga ham yetib borgani yo'q ular ham mutakabbirlik qilib katta gapiruvdi o'shanda bir o'tgan oyatda buni aytganda misol qildikku ot qavmi masalan kelib qolsa quraysh kofirlari bitta ot qavmini oldida nima qiladi bittasi kelsa hammasini ezib yanchib ketadi bittasi kelsa masalan bo'yi qirq ellik metrlik odam bular bo'lsa ikki yarim metr bordir eng kattasi masalan ikki yarim metrlik qirq ellik metrlik odamni oldida nima qila oladi bu odam ya'ni o'shanday katta odamlar edi boyligi ham katta umrlarni uzoq umrlar bergan alloh taolo ularga lekin bu narsalar hech qanday ularni olloh bergan bu imkoniyatlar ularga foyda bermadi ularga azob kelgan paytda mana bu narsa da'vatchiga tasalli bo'ladiki siz faqat ogohlantiravering eslatavering yog'i menga deyapti olloh taolo faa meni azobim inkor qilishim javobim qanday bo'lgan bu narsaki ollohni sunnatini bildiradi da'vat keladi da'vat kelgandan keyin odamlar iymon keltirsa keltirdi keltirmasa alloh taoloni javobi bor bunga demak da'vat qiluvchilar shunga xursand bo'lishi kerakki alloh taolo tarafidan men risolatni yetkazuvchimandeb shuning uchun ham tolib ilmlar mutlaqo afzal ishni qilayotganligini his qilish kerak mutlaqo ya'ni bunday jamiyatga nimadir taqdim qiladi masalan inson dehqon dehqonchilikni masalan ketmon chopadi dehqonchilik qiladi qovunni tarvuzni masalan pishirib uni qancha mehnat qilib keyin uni bozorga taqdim qiladi odamlarga odamlar uni yeydi o'sha shunday bir ne'matni yeyishiga sabab bo'lyapti chorvador qancha sutlarni qatiqlarni masalan go'shtlarni hayvonlarni junlari terilari qancha narsani taqdim qiladi ishlab chiqaruvchilar qancha ishlab chiqaradi tijoratchilar qanday joylardan odamlarga narsalarni olib kelib beradi ana bula bu bilan hayot qaynaydi inson hayotga nimadir taqdim qiladiku yashaganda ana shu taqdim qiluvchilarni eng afzali allohni risolatini odamlarga taqdim qilgan odam ogohlantirgan odam odamlarni bu hayotini baxtli bo'lishiga olib keladigan dunyoyu oxiratni saodatiga e, sabab bo'ladigan shariatni odamlarga ge, olib kelib uni ro'y rost ochiq oydin qilib tushuntirib o'rgatadigan odam mana bundan ko'ra barakalik odam bo'lmaydi odamlar ichida bu ishdan ko'ra sharafli ish bo'lmaydi mana shu bilan olloh subhanava taolo rasulullohni qalbiniga qalbiga e, tasalli beryaptiki ey rasululloh siz ogohlantiring sizdan oldingi odamlar ham xuddi shunday bo'lgan edi ular ham yolg'onchi degan edi meni javobim qanday bo'ldi ularga mana shu narsa ya'ni shariatni maqsadlaridan biri qalbga tasalli berish e, ekan ko'p joylarda kelgan masalan o'liklarga ta'ziya bil o'lgan xonadonga borib taziya bildirish xafa bo'lgan musibatga tushib qolgan odamlarga taziya bildirish bormi shariatimizda bor ya'ni shariatni maqsadlaridanmi shu albatta maqsadlardan shariatni e, maqsadi odamlarni xursand qilish odamlarni qalbini shod qilish mana bu ekan ana yani bu payg'ambarni eng katta ko'rinadigan narsalardan bashorat berish ogohlantirish odamlarga yetkazish risolatni ana shu narsa Ta alloh taolodan so'raymizki robbim qalblarimizni qur'on nuri bilan nurlantirsin yo'limizni ochsin qur'on manhaji bilan yuradigan qur'on bilan yashaydigan ollohni kitobini tilovat qiladigan kishilardan ollohni kitobini orqasidan yuradigan kishilardan qilsin jannat ashoblaridan qilsin hammamizni alloh taolo va'da bergani kabi jannatul adnda mana shunday darul muqomalarda ollohni ne'matlaridan ne'matlanib yuradigan kishilardan qilsin firdavus jannatlarda nabiylar siddiqinlar shuhoda va solihinlar bilan birga qilsin allohim amin va alahibi muhammad va ala alahi va shabi ialhamduillahi robbil alamin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh